Kelin, ne bayacan? Nega ikki oydan buyon yuzga bormayapsiz? Oyizam sog'inib ketgandirlasizlar. O'tgan safar biroz kech qolganim uchun endi bormaysan deb ta'xladilar oyijon. Mavlani gapini ikki qila olmayman. Bo'lmasam erimdan rozi bo'lmaydilar. Allohga gunoh bo'ladigan ishlarda bandasiga itoat qilinmaydi, bolam. Men uni onasiman. Men ruxsat beraman, borib keling. Ota-onangizni ko'rib keling, qizim. Ota-ona ham g'animat. Farzandli burchingizni unutmang, bolam. Ota-ona ham g'animat.